Moskvadan ish qidirib yurgan aka-opa singillarimizga ajoyib xushxabar. Bizda endi Moskvadan ish bor. Xohlagan odam bez объем ishlaydi, xohlagan odam объемga ishlaydi. Ya'ni kuniga 3,5 ming rublgacha, undan tashqari yotoq joy, registratsiya, borib kelish forma mutlaqo tekin. Mana shunaqa ofitsialniy ruskiy firmada ishlashni kim xohlaydi? Unda videoni o'tkazmasdan videoni oxirigacha ko'ramiz. Albatta video boshidan birdaniga like bosib, kommentariyada omad Zuhudin so'zini yozib qoldirsanglar, inshaalloh bundan-da zo'r vakansiyalarni chiqarishda davom etamiz. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Siz qayerdan bilasiz? Assalomu alaykum. Samarqanddan. Samarqanddan. Qancha vaqtdan ishlayapsiz? 4 oy bo'ldi. 4 oy. Qancha o'ylab olyapsiz? Shu 100 mingdan kam chiqmagan hali. Necha kun ishlayapsiz bir oyda? Natijada bir 26 kun, 27 kun maksimum. 26 kun, 27 kun, 3650 smenangiz. Izdelka o'tdingizmi? Izdelkadamiz. Izdelkada. Izdelkani oyligini oldingizmi, olganingiz yo'qmi? Oldik. Qancha oldingiz izdelkada? Izdelkada endi ancha oldik. Qancha oldingiz izdelkada? Tak hozir aytaman. 13 kunimizga 78 ming chiqdi. Qoyil, zo'r. Sizni ko'rib mana kim o'xshagan ayollarga nima deysiz? Nima deyman? Kelsin deyman, ishlasin deyman. Ish qiyin emasmi? Ish qiyin emas. Nima ish qilasiz? Biz nima qilamiz? Tovarlarni olamiz, korobkaga solamiz. Tayyor gofradan. Unaqa og'ir joyi yo'q. Ayol kishi bemalol yetkazsa bo'ladi. Yengil tovarlar? Yengil tovarlar. Alohida bo'ladi og'ir tovarlar, alohida yengil tovarlar. Bizga faqat yengil tovar keladi. Tushunarli. Yotoq joy ayollar adini, erkaklar adini yashab to'g'rimi? Yotoq joy shunaqa. Yotoq joylar yaxshi, to'g'rimi? Ajoyib. Ma'qul-a sizga? Ma'qul. Rahmat sizga. Registratsiya qilishga ulgurmagan bo'lsangiz yoki deport zapretingiz bormi? Buni tekshirmoqchimisiz? Yoki trudovdogar o'zimliklar xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. +7964 745 11 11 raqamlarga Avaz akamizga aloqaga chiqsanglar, sizlarga kerakli bo'ladigan 3 oy turib bazada turadigan eng ishonchli va kafolatli registratsiya xizmati, deport zapret tekshirish xizmati, trudovdogar o'zimliklar hamma xizmatlarni sizlarga qilib beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdan bilasiz? Samarqanddan. Samarqanddan. Qancha vaqtdan ishlayapsiz? 4 oydan beri. 4 oydan beri. Kompaniya nomini aytib o'ting. Oylik qanaqa olyapsiz? Kompaniya Uspeh. Aha. Oylik yaxshi, hammasi yaxshi. Qancha olyapsiz? Har xil chiqadi, ishlashga Bu bog'liq. masalan oxirgi oylik qancha oylik oldingiz? Oxirgi oylik 70 ming oldim. 70 ming? 15 kungami yo 1 oygami? 13 kunda. 13 kuniga. Qolgan kunlarichi? Qolgan kunlari endi сделкада oldikda, qolgan kunlar 3650 dan oldik. Ha, 3650, qolgan kunlar 70 qanchasini siz сделкада olgansiz. Shunday. Qanchadan tushyapti shunda smenasiga? Endi ishlashga bog'liq 5 mingdan ham tushadi, 6 mingdan ham. Ishtiraf qanaqa? Ishtirofi yo'q, ishtirof. Olganingiz yo'qmi ishtiraf? Yo'q. Rahmat. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz qayerdan bilasiz aka? Men Tojikistondan bo'laman. Qozon qayerdan? Tojikistonda Spitamin. Spitamindan. Aka, qancha vaqtdan ishlayapsiz mana shu yerda? 6 oydan beri ishlayman. 6 oydan beri. Kimni ko'rib kelgansiz? Zuhriddin blogerda. Zuhriddin ko'rib kelgansiz. Shu Zuhriddin ko'rib kelgansa, nima deysiz mana shu bola sizni ko'rib turibdi? Qancha oylik olyapsiz? Shu bolaga rahmat aytasizmi yoki la'nat aytasizmi? Ya Zuhriddinga avvalambor rahmat deymiz. Mana kelib ko'rib ishlayapmiz, yaxshi. 3650 dan kuniga berilyapti. Haftasiga 3000 dan avans. Yaxshi. Yotoq joy registratsiya bepul. Yotoq joy registratsiya hammasi bepul. Qancha oylik oldingiz aka? Eng ko'pi. Eng ko'pi 110 ming oldim. 110 ming. Rahmat sizga. Assalomu alaykum aka. Siz qayerdan bilasiz? Buxorodan. Buxorodan. Buxorodamiz. Qancha vaqtdan ishlayapsiz? 7-8 oy bo'ldi yo'q. 7-8 oy bo'ldi. Ko'p ham balkim. Oylik qancha olyapsiz? Oylik dam olish kunlari bilan birga 100 mingdan oshiroq tushiraman. Yaqinda zilkaga o'tdim. Birinchi oyligimni yaqinda olaman xudo xohlasa 15-sizlarga yaqin. 15-daga kelib video qilamiz sizlar bilan xudo xohlasa. Nasib. Do'stlar, ko'rib turibsizlar mana kompaniya nomi hammaga yozib qo'yibdi. Uspeh. Yozmaylarki bizni alda deb pochta Rossiya yoki boshqa deb. Bitta aldaydigan odamimiz yo'q, chunki mana 2 yildan ishlaydigan odamlar bor. Katta rahmat sizga. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Qandaysiz aka? Ramazonlar muborak bo'lsin. Rahmat sizga ham aka. Xursandman ko'rishganimdan. Qanday bo'lyapti aka? Ayting, nechta odam kerak? Yoshi nechida? Nima bo'lish kerak? Hozir qancha odam kerak bo'lsa olamiz. Odam yoshi cheklangan edi. Yo'q, hozir yana odam olishga imkoniyatimiz bor. Odam ol deyapti. Oldik ham yana bir o'qishdan borib ko'rsatamiz sizlarga. Yangi kelganlarimizdan mana o'zi hali oylikka ham kirgan yo'qlari bor. Ishlayapti. Oyligini olyapti ishlaganlar. Inshaalloh объемda endi 15-chistadan keyin inshaalloh o'zlari aytishadi yana sizga. Xudo xolasa 15-chilardan keyin kelib обязательно video qilamiz bular bilan. 18 yoshdan 40-45 yoshgacha erkak, ayol smeni para farqi yo'q. Faqat ayollar adini, erkaklar adini yashaydi. Bir oyda bir marta oylik, har hafta 3000 avans.
pochta rassiyasi qiladida, kelib bemalol ishlashlari mumkin. Hozir borib videoning oxirida yotoq joylarni ko'rsatamiz. Kim qayerda yashaydi, nima условиялар bor, bemalol ko'rishlari mumkin, chunki bundan oldingi videoda juda ko'pchiliklar so'ragandi. Mana shu yerda shuncha odam ishlayapti, agar bular ishlamaganda yoki kompaniya pulini bermaganda bular bu yerda turmasdi hozir. Videoga like bosing, oxirigacha ko'ring. Do'stlar, mana hozir yotoqxonaga keldik. Xonani ko'rsatamiz. Mana 320-xonada yashaydigan aka-ukalar bor ekan. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Salomingiz zo'rmi? Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Aka, kamera bilan kelyapman. Qandaysiz aka? Yaxshi, rahmat. Xudo. Kim joylashdingizmi? Ha, xudo shukr. O'zimiz qurib keldingizmi? Ha, sizlar. Qanday aka? Sharoit. Sharoitlar yaxshi, hamma narsa Ishga yaxshi. chiqdingizmi, yo'li chiqqangiz yo'qmi? Ishga endi nasib bo'lsa bugundan deyapti. Qanday yotoq joy yaxshimi aka? Yotoqxona, hamma sharoitlar yaxshi. Klapa yo'q ekanmi? Kalapa yo'q hozircha. Sharoitlar bo'ladi. Ha, Necha kun bo'ldi ekangizga? 2 kun bo'ldi. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Ancha vaqtdan ishlaysizmi bu yoqda? Men ham bir hafta bo'ldi kelganim bu yerga. Kimni ko'rib keldingiz? Men Zuhriddin Musofir. Zuhriddinni ko'rib keldingiz, ha? Nima deysiz, mana Zuhriddin to'g'ri aytgan ekanmi? Hammasi yaxshimi? O'sha yaxshi xudo xolasi. Ishga chiqdingizmi, yo'qmi hali? Endi chiqaman xudo xolasi. Sog' bo'ling. Do'stlar, mana shunaqa xonada yashashadi. Har bitta xonada 10 kishi. Pastelni biliyor, hamma narsa beriladi. To'g'rimi yo, berilmayapti pastel beriladi? Mana hamma yo'q bor. Almashtiriladi har ikki haftada. 15 kunda. 15 kunda. Necha vaqtdan ishlaysiz aka bu yoqda? Menmi sentyabrda kelganman. Kimni ko'rib kelgansiz? Zuhriddinmi? Zuhriddin Musofirni kanaldan ko'rib. Mana Zuhriddinga nima degan bo'lardingiz kamerada? Mana baraka bersin ishlariga, omadini bersin. Biz mana kelib, ha? Qancha oylik olasiz? Endi ishlaganimizga kunimizga 3,5 mingdan pul tushadi. 3600 dan. 3650. Ha, birinchi kelganda 3,5 ming edi, keyin 3650 bo'ldi. Shu ishlayapmiz, shu yerda ishlagan kunimizga berishyapti. Rahmat aka. Sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Do'stlar, mana Zuhriddinni ko'rib juda ko'pchilik kelgan ekan bu yoqqa mana. Har bitta xonada 10 kishi yashaydi. Hozir hojatxona, dush va yana ovqat tayyorlagan joylarni sizlarga ko'rsatamiz. Kelsalar mana shunday xonada yashaysizlar. Hech kim ko'chada qolib ketmaydi. Faqat Moskvan dokumenti bilan. Moskvan dokumenti bo'lishi kerak, обязательно. Agar bez dokument bo'lsanglar, sizlarni olmaydi-da, to'g'risi. Mana shu yerda mana muzkoy dush, bu yoqda mana hojatxona. Shunda bemalol foydalansa bo'ladi. Endi hozir mana nimani ko'rsatamiz? Ofisga borib. Bu yoqda mana женский ekan mana. Женский. Bu yerga qabul qilishadi-da. Bu yerda ofisimiz. Ha, shu yerga ofis qilingan, to'g'rimi? Ofis qildik, ana shu bo'yinda qiynalardi. Yo'lning u tomonda dachaga borishardi. Ofisni deb dachaga borardi. Hozir shu bolalarga qancha qulay bo'lsa bo'ldi bizga. Mana ofisni ham shu yoqqa olib keldik, hujjatini topshirib. Qiyinchilik yo'q. Hamma yo'q. O'damlar Hammasi mana shu yerda bitadi ishi. Mana ko'rasizlar. Yugur qilib yurmaymiz. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimi aka? Syomka qilamizmi, maylimi? Mana shu yerda ovqat tayyorlab, mana o'tirib bu yerda yeyishar ekan. Ko'nglingiz katta, unaqa kichkina emas. Bular ham sizlardan hammalari. Ikkovlari ham bizda ishlaydi. Buni ham ancha bo'lgan, bizda ishlagan. Aka, assalomu alaykum. Qancha vaqtdan ishlayapsiz? 3 oy, 4 oy bo'lib qoldi. O'zingiz vaqt olyapsizmi? Ha, xudoga Qancha shukr. olyapsiz? 130, 109 ming, 9,5 ming, 3650 dan ishlaymiz kunimizga. Sharoit yaxshi, yo'qmi? Sharoit ham yaxshi, oshxona ham yaxshi. Sharoitlar, yotoqxonamiz bu tomonda. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Do'stlar, mana bu ovqat tayyorlagan joyi, shu ovqat tayyorlab yeyishadi. Qo'ldan kelsa video qilib ko'rsatdik. Endi hozir qani ko'rsatamiz. Ilgari ham tushgan, mana bir 6 oydan beri bizda ishlaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qandaysizlar? Shu qizimiz ana. Qancha vaqtdan ishlayapsiz? 6 oydan beri. Bizlarga oylik oldingizmi? Sababki ham Oldik. qancha oldingiz? 14 kunga 75 ming. 14 kun 75 ming, 14 kunga. Значит, hali 1 oylik примерно 140 atrofida o'lib olasiz, to'g'rimi? Yangi boshlagan vaqtidan zilkaga o'tib bu. O'shanda oldi. Ya xudo xolasa bularga ishonamiz. Bular ancha rezultati yaxshi ko'rinishi kerak bularni. Oylikda kelib video qilamiz. Sog' bo'ling. Yana bitta xonani sizlarga ko'rsatamiz. Bu yerda qancha odam yashayapti? Ko'rishlaring mumkin. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Xona zo'rmi aka? Aka, qayerdan bo'lasiz? Video olaman sizni. Qayerdan bo'lasiz? Video olaman. Toshkent. Toshkentdan. Qancha vaqtdan ishlayapsiz shu kompaniyada? 3 oy. 3 oydanmi? Oylik yaxshimi aka? Xudoga Qancha shukr. olyapsiz? 100 mingga yaqin olyapman. Damim bor. Rahmat aka, sog' bo'ling. Siz endi shu yerda, shu xonada yashaysizmi siz? Ha, shu xonada yashayman. Mana do'stlar, yana bitta xonadan bittasi. Mana shunaqa sharoitlar.
Aka assalomu alaykum. Sizni ham video oldimi? Assalomu alaykum. Ha, oldingiz. Qandoqsiz aka? Yaxshi, rahmat. Siz Shixonda yashaysizmi? Aha, Shu yerda. Aha. Tepada kim bor? Tepada odam bor. Kunduz yeli. Dinnoch kelishib olganda sizlar. Ha, shunday aka. Mana shunaqa sharoitda yashaysizlar do'stlar. Mana har bitta odamga bittadan mana koyka место, har bitta xonada 10 ta. To'g'rimi? Mana 10 ta. Shkaflari mana tayyor bor. Kelishlari mumkin. Registratsiya mana shu yer o'ziga bo'ladi. To'g'rimi aka? Xuddi shunday. Biroy to'layapsiz, biroy cho'zib beryapti. Xuddi shunday. Uzaytirib beriladi. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Har bitta xonalari 10 kishidan kelib bemalol ishlashlari mumkin. Videoga like bosib tarqatib qo'yinglar.